Assalomu alaykum aziz yurttoshlar. Mana yana 7 kunni ortda qoldirib sizlar bilan tahlilnoma dasturi orqali uchrashib turamiz. Shukr. Ijodiy jamoamiz a'zolari tomonidan tayyorlangan sharhlar haftaning eng muhim ijtimoiy siyosiy voqealar tahliliga e'tiboringizni qaratar ekanmiz. An'anaga muvofiq dastlab keling, nihoyalanayotgan haftaning eng muhim voqea hodisalarini digest formatida bir kuzatib olsak. 28 sentyabrda O'zbekiston prezidenti tomonidan texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlash va metrologiya tizimidagi islohotlar natijadorligi muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Kelgusi yil yakuniga qadar xalqaro standartlar sonini 14 mingtaga, uyg'unlik darajasini 50% ga yetkazish vazifasi belgilandi. 5 mingdan ziyod eski standartlarni bekor qilish, mahsulotlar xavfsizligini ta'minlash texnik reglamentlarini Yevropa va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi talablariga moslashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. 30 sentyabr kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimda ishtirok etdi va nutq so'zladi. Davlat rahbari O'zbekistonda yangi uyg'onish davri, ya'ni 3 renessans poydevorini yaratish strategik vazifa sifatida belgilanganini ta'kidladi. Maktabgacha ta'lim tarbiyachilari, maktab o'qituvchilari, professor o'qituvchilar, ilmiy ijodiy ziyolilar hamda ota-onalar yangi uyg'onish davrining 5 tayanch ustuni ekani qayd etildi. 2 oktyabr sanasida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining navbatdan tashqari sessiyasida ishtirok etdi. Unda Jo'qorg'i Kengesi raisi saylandi hamda Qoraqalpog'istonni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning kelgusi 3 yilga mo'ljallangan 10 ustuvor yo'nalishi belgilandi. Shuningdek, mamlakatimiz rahbari Nukus shahrida barpo etilgan opera va baxshichilik maktab-internati bilan tanishdi. Intensiv tarzda baliq yetishtirish va uni qayta ishlash bo'yicha yangi korxonani borib ko'rdi. Shu yerda qishloq xo'jaligi tarmoqlaridagi loyihalar taqdimoti bo'lib o'tdi. Hududda yer va suvning aniq hisobini yuritish, bunga axborot texnologiyalarini joriy qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. So'ng prezident Nukus shahrida ko'p qavatli turar joylar va IT park qurilishini ko'zdan kechirdi. Shuningdek, hafta davomida prezidentimiz bir qator muhim hujjatlarni imzoladi. 28 sentyabrda byurokratik to'siqlar yanada qisqartirilishi hamda davlat organlari va tashkilotlari faoliyatiga zamonaviy boshqaruv tamoyillari joriy qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, Lazgi xalqaro raqs festivalini tashkil etish va o'tkazish to'g'risidagi prezident qarori, 29 sentyabr kuni qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallangan yerlardan va o'rmon fondi yerlardan foydalanish samaradorligini oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni, maishiy va qurilish chiqindilari bilan bog'liq ishlarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori, 30 sentyabrda ma'rifatparvar jadidchilik harakati namoyandalarini mukofotlash to'g'risidagi prezident farmoni, o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan ta'lim tarbiya tizimida alohida o'rnak ko'rsatgan xodimlardan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi prezident farmoni, soliq maslahati sohasini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori, 2 oktyabr kuni sog'liqni saqlash sohasida davlat boshqaruvi tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori imzolandi. Bugun dunyo xaritasida mavjud bo'lgan har bir davlatning o'z tanlagan yo'li bor. Biroq har qanday taraqqiyot modelida yagona bir mushtaraklikni guvohi bo'lish mumkin. Masalan, mamlakatlar, xalqlar o'zi uchun maqbul bo'lgan taraqqiyot yo'lini belgilab olar ekan, bunda avvalo ilmga, fanga suyanadi va albatta tayanadi. Shu kunlarda jamoatchilikni bir masala juda ham qiziqtiryapti. 3-chi renessans, ya'ni 3-chi uyg'onish davriga erishish strategik vazifa sifatida belgilanib, unga mustahkam poydevor qo'yilayotgan ekan. Bu hayotimizni farovon bo'lishida qanchalar ta'sir ko'rsata oladi? Endi aziz yurtdoshlar, ekspertlarning tadqiqotlariga diqqat qiling. Inson kapitali ko'rsatkichining 1%ga oshishi mamlakat iqtisodiyoti o'rtacha e'tibor qiling 0.13%ga o'sishini ta'minlaydi. Deylik, O'zbekistonda inson kapitalining 10%ga o'sishiga erishilsa, bu yalpi ichki mahsulotimiz yana taxminan 1.3%ga yoki 5.1 trillion so'mga ortadi degani. Mana aziz yurtdoshlar, sizga
ilm fanga bo'lgan e'tiborning samarasi. Mana 3-chi renessansning siz u bizning hayotimizga ta'siri. 30 sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimda ishtirok etdi va nutq so'zladi. E'tiborli jihati, aziz yurtdoshlar, bu yilgi tabrik avvalgilardan farq qildi. Davlatimiz rahbari ta'lim tarbiya tizimida mehnat qilayotgan pedagoglar, ilm-fan rivoji uchun ter to'kayotgan ziyolilarga murojaat yo'lladi. Murojaat davomida ona zaminimizda bir necha asrlar muqaddam yuz bergan uyg'onish davrining 3-chisiga, 3-chi renessansga tamal toshi qo'yilayotganiga e'tibor qaratildi. Bu masala strategik vazifa sifatida belgilandi. Hozirgi sharhimizda O'zbekiston ilm-fani modernizatsiyasida muhim burilish bo'lgan ushbu tantanali marosim va unda prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan muhim tashabbuslar haqida so'z boradi. Butun dunyoda eng qimmatbaho mahsulot ham taraqqiyotni harakatlantiruvchi kuch yoki iqtisodiyotni rivojlantiruvchi driver ham so'zsiz inson kapitalidir. Eng avvalo ilm, fan va ta'limga qaratilgan ulkan e'tibor tufayli Singapur, Janubiy Koreya yoki Yaponiya kabi mamlakatlar juda qisqa fursatlarda 3-chi dunyodan 1-chisiga qadam tashlagan. Xususan Koreya Respublikasi 15 yildan buyon yalpi ichki mahsuloti 1 trillion dollardan ziyod bo'lgan davlatlar klubiga a'zo. Holbuki mamlakat o'tgan asrning 60-chi yillarida moliyaviy qiyinchiliklar girdobida edi. Ta'lim mamlakatni muvaffaqiyatga yetakladi. Boshqa bir misol, dunyo iqtisodiyotida deyarli 6% ulushga ega Yaponiyaning muvaffaqiyati ham ilm-fan asosiga qurilgan. Yarim asr ilgari joriy etilgan Yapon modeli yordamida tabiiy resurslarga ega bo'lmagan mamlakat eng rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shildi. Ilm-fan darajasini o'zingiz baholang. Yarim asr ichida Yaponiyadan 28 nafar Nobel mukofoti sovrindori yetishib chiqdi. Ta'lim sohasidagi ekspertlar Singapurning iqtisodiy mo'jizasini ham ta'lim bilan bog'laydi. Jumladan, mamlakatda ta'lim sifati hamda o'qituvchilarning nufuzini oshirish uchun katta mablag'lar sarf qilindi. Ilm-fanga yo'naltirilgan kapital o'zini oqladi. Singapur bugun ishbilarmonlik muhiti bo'yicha dunyoning 2-chi, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hajmi borasida 6-chi davlati. Tadqiqotlar inson kapitaliga investitsiyalardan olinadigan foyda texnikaga kiritilgan sarmoyaga qaraganda 3 barobar ko'pligini ko'rsatgan. Ha, zamonaviy taraqqiyotning kaliti aynan ilm, fan va ta'limdir. Bunga shubha yo'q. Shuning uchun so'nggi 4 yilda O'zbekistonda ham inson kapitaliga investitsiya kiritish, ta'lim tizimida tub islohotlarni amalga oshirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. 30 sentyabr kuni davlatimiz rahbari o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimda ishtirok etib, ta'lim tarbiya tizimidagi pedagog va ziyolilarga odatiy tabrik emas, balki murojaat bilan chiqdi. O'zbekiston prezidenti o'z murojaatida taraqqiyotning bugungi bosqichida mamlakatimiz milliy g'oyasining yangi va aniq strategiyasini belgilab berdi. Biz keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jumladan ta'lim islohotlari orqali O'zbekistondagi yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-chi renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladik. Biz yangi 3-chi renessansga poydevor qo'yishga hamma imkoniyatimiz bor. Agar shuni xalqimiz, olimlarimiz, ziyolilarimiz qabul qilib, butun jamiyatimiz mana shu masalaga inonib, ishonib, mana shu harakatni umumxalq harakati qilolsak, rejalarimizga erishamiz albatta. 3-chi renessansga erishish masalasi strategik vazifa va milliy g'oya darajasida kun tartibiga qo'yildi. Ha, davlatimiz rahbari juda zalvorli va juda mashaqqatli bir yukni yelkasiga oldi. Tan olaylik, buning uchun insonda xalqiga cheksiz mehr, sadoqat bo'lishi, ularning ertasini yurak-yuragidan his eta olishi lozim. Endi nima uchun endi bugun renessans bo'lish kerak degan savollarni ham ko'p odam qo'yadi. O'sha paytda jadid bobolarimizga yordam beradigan, atrofida turadigan bir hukumat ham, davlat ham bo'lmadi. Bugun bizning ustunligimiz qayoqda? Bugun bizning ustunligimiz davlat rahbarini tarafidan bu g'oya qo'yib berilyapti va bu o'shanga juda ham katta e'tibor berilyapti. Birinchi renessansda ham, ikkinchi renessansda ham nima uchun bu renessanslar sodir bo'lgan? Buni asosiy sabablari o'sha davrdagi hukmdorlar, davlat rahbarlari ilm-fanga e'tibori juda ham yuqori bo'lgan va ular o'zlarini atroflariga ilm-fan namoyandalarini to'plab
ularga shasharoit yaratilgan. Demek bunu asosiy bir eng katta omil sifatida aytish kerakki, davlat rahbarini ilmga berayotgan e'tibor. Bugungi 3-chi renessansi paydevorida ham biz bu narsani ko'rib turibmizki, oxirgi yillarda mamlakatda juda ham ko'p xalqqa farovonligiga o'zgaradigan islohotlar amalga oshirilyapti. Mana bu ikkinchi bir katta yo'nalish sifatida, omil sifatida biz aytishimiz mumkin. Haqiqatan tarixga nazar tashlasak, biz ikki renessansni boshdan kechirganmiz. Dastlabkisi 9-12 asrlarda, ikkinchisi 14 asrning so'ngi va 16 asrning birinchi choragida. Bugun, ya'ni 6 asrdan so'ng 21 asrning 20 yillarida O'zbekiston rivojlanishining mutlaqo yangi bosqichi 3-chi renessans davriga dadil poydevor qo'yar ekan, eng avvalo jadid bobolarimiz tanlagan ilm va ma'rifat yo'lidan borayotganimiz ham g'oyatda ahamiyatli. Eng muhim jihati bunda ilm fan bosh milliy g'oya sifatida qaralyapti. O'zi qaysi davrda, qaysi hududda uyg'onish davrining boshlanishi, uning davom etishiga agar nazar soladigan bo'lsak, asosan ilm, fan, ijod, san'at bu o'sha uyg'onish davrining asosi bo'lib hisoblanadi. Mana davlatimiz rahbari tomonidan dasturiy tabrik murojaatning qilinishida yana bir bor urg'u berildiki, bunda o'sha davrning asosida, boshida bu ilm fan namoyandalari, xususan ta'lim turishi. Albatta, renessans davri, 3-chi renessans uyg'onish davri bu 1 yilda, 2 yilda yo 10 yilda bo'ladigan jarayon emas, bu asrlar davomida amalga oshadi. Lekin biz hozir hammamiz faxrlanishimiz kerakki, shuning boshlanish davri bilan biz zamondoshmiz, hamnafasmiz va bunda mas'ulmiz. Albatta, renessans degan bilan u sodir bo'lib qolmaydi. Avvalo 3-chi renessansning mazmun mohiyatini butun jamiyat chuqur anglashi zarur. Milliy minbardan turib, aynan bugun 3-chi renessansga qadam qo'yish zaruratining qo'rqmasdan aytilishi ham juda katta ma'naviy jasorat hisoblanadi. Avvalambor ishonch eng muhim. Mana shu ishonch insonda muvaffaqiyat motivlarini rivojlantiradi. O'ylaymanki, bu renessans uchun muhim bo'lgan bugun poydevor qo'yilmoqda. Bugun yangicha ta'lim tizimi, yangicha ta'lim trendlari va imkoniyatlari yaratilmoqda. Bugungi maqsadlar amalga oshadigan bo'lsa, bugungi g'oyalarni biz amalga oshiradigan bo'lsak va bugungi ta'lim imkoniyatlaridan yosh avlod foydalanadigan bo'lsa, mana shu avlod bugun biz orzu qilayotgan 3-chi renessansning asoschilari bo'lishadi. Bugungi kundagi taraqqiyotni qarang. Misol uchun Janubiy Koreya tuprog'ida deylik 1 gram pulati yo'q, lekin Janubiy Koreya dunyodagi yetakchi pulat ishlab chiqaruvchilardan biri yoki Janubiy Koreya tuprog'ida deylik 1 gram neft yo'q. Lekin mana shu Janubiy Koreya dunyodagi neftni qayta ishlovchi yirik davlatlardan biri sanaladi. Ya'ni buning hammasi inson omili, yaratuvchanlik omili. Bugun deylik har bir insonni o'zini jamiyatdagi o'rnini topishiga yordam berishda ta'limning o'rnini anglatadi. Eng muhimi shundaki, yangi uyg'onish davri uchun siyosiy, ijtimoiy-iqtisodiy va tarixiy shart-sharoitning mustahkam poydevori yaratilyapti va endilikda bosqichma-bosqich aniq reja va dasturlar asosida amalga oshiriladi. Jumladan, prezidentimiz tomonidan tasdiqlangan ta'lim to'g'risidagi qonun ham ushbu soha taraqqiyotida yangi ufqlarni ochib beradi. Bunda e'tibor bersak, ta'lim shakllari ko'paydi. Biz faqat kunduzgi bilan cheklanib qolib, qamrovni bir xil ko'rsatkichda ushlab juda ko'p yo'qotishlar qildik baribir. Lekin bugunga kelib faqat kunduzgi emas, sirtqi, kechki, mana endi eksperiment tarzida 3 oliy ta'lim muassasasida masofaviy o'qitish shakllari bu qonun bilan mustahkamlandi. Bundan boshqa eng muhim jihatlardan biri umuman nazariy jihatdan qarasak ham, mana bugun davlatimiz rahbari talablari nuqtai nazaridan qarasak ham, har bir maktab o'quvchisi bilim bilan birga bitta kasb olib chiqish kerak. U oliy ma'lumotli bo'lsa ham uni qo'lida kasbi bo'lish kerak yoki shu kasbni izidan ketish kerak bu. Birta kambag'allikdan chiqish, masalan, kambag'allik ko'rsatkichini qisqartirishning asosida baribir ta'lim turadi. Va maktabdan keyin ham mana texnikumlar mana bu yildan yangi shaklda, yangi ko'rinishda, yangi faoliyat yo'lga qo'yiladi. Kollejlar, oliy maktablar hammasi professional ta'limga asoslangan. Ta'lim to'g'risidagi qonunningdagi o'zgarishlarda asosiy yo'nalishlardan biri ham bu professional ta'limni qonuniy asoslarini yaratish.
Davlatimiz rahbari o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqida 3-chi renessansga erishishning 5 ustuni, 5 uzviy halqasiga ham alohida e'tibor qaratdi. Biz maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi, oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimi hamda ilmiy madaniy muassasalarni bo'lg'usi renessansning 4 uzviy halqasi deb bilamiz. Bog'cha tarbiyachisi, maktab muallimi, professor o'qituvchilari va ilmiy ijodiy ziyolarimizni esa yangi uyg'onish davrining 4 tayanch ustuni deb hisoblaymiz. Jamiyatimizda eng muhim ahamiyati bor 5-chi tayanch bor. Hurmatli ota-onalar, bu tashabbusni albatta qo'llab-quvvatlab yangi renessansning 5-chi halqasi, 5-chi ustuni bo'ladilar deb ishonaman. Hamma tarbiya baribir oiladan boshlanadi. Ota-onaning munosabati ham birga juda katta turtki bo'ladi. Shuning uchun bu 5-chi ustun bo'lishini va bu ma'naviy ma'rifiy hayotimizdagi mustahkam ustun bo'ladi desam o'ylaymanki, sizlar to'la meni qo'llab-quvvatlaysizlar. Mustahkam ustun bu ota-onalar. Davlatimiz rahbarining tabrigida ham bir muhim so'z yangradi. Ota-ona bu 3-chi renessansning 5-chi eng muhim poydevori ekanligi, ustuni ekanligi aytildi va bu juda ham muhim. Aynan ota-ona bu oilada farzandiga ta'lim nimaga muhimligi, muhimligini tushuntirsa, uni anglatsa, farzandda mana shu ta'lim olishga bo'lgan muvaffaqiyat motivlari shakllanadi va farzand aynan ta'lim uning kelajagi, uning baxti, uning muvaffaqiyati ekanligini anglaydi. Misol uchun Janubiy Koreyada ta'lim istmasi degan bir ko'chma ma'noda so'z ishlatiladi. Ta'lim istmasi nima degani? Har bir ota-ona bu farzandining ta'limidan, kelajagidan xavotirda. Ya'ni agar har bir ota-ona tushunadiki, agar farzandi bugun ta'lim, yaxshi ta'lim ola olmasa, maktabda yaxshi tahsil olmasa, u ertaga qiynaladi, yashashga qiynaladi va har bir koreyalik ota-ona farzandiga buning ahamiyatini tushuntiradi. 3-chi renessansga erishishda 5 uzviy xalqaning eng asosiysi maktabgacha ta'lim tizimi bugun katta zalvorli maqsadlar bilan yashamoqda. Ekspertlarning tadqiqotlarida maktabgacha ta'limning ahamiyati yana ham yaqqolroq namoyon bo'ladi. Misol uchun 2010 yilda Michiganda ishlab chiqilgan maktabgacha ta'lim dasturlaridan birining samaradorligi o'rganilganda sarflangan har 1 dollar jamiyatga 12 dollargacha foyda bo'lib qaytgani aniqlangan. Yaqin vaqtgacha islohotlardan chetda qolib kelgan tizim bugungi kunda o'ziga xos o'sish dinamikasiga ega. 4 yil ichida yurtimiz dagi bog'chalar soni 3 barobar oshdi. 5200 tadan 14200 taga. Bolajonlarni qamrab olish darajasi 28% dan 54% ga o'sdi. Zotan bu dargohlarda ertangi kun intellektiga aylanuvchi avlod tarbiya topyapti. Dastlabki natijalar yomon emas, ammo hali bu borada yana talaygina ishlarga qo'l urish lozim. Xususan sohada davlat xususiy sheriklik tizimini rivojlantirib, nodavlat sektorining ulushini 75% ga, maktabgacha ta'lim qamrovini esa 80% dan oshirish imkoniyati mavjud. Tarixga sarf nazarda sheriklikda maktabgacha ta'lim tizimi yo'q edi. Bog'cha bo'lardi, yasli bo'lardi, o'z paytida o'zi rivojlanib borilardi, lekin tizim sifatida yo'qdi. Mana vazirlik ham shakllandi. Bularga investitsiyalar kiritildi maktabgacha ta'lim tizimiga. Yangi xususiy davlat maktabgacha ta'lim muassasalari tashkillandi hamda yangi metodikalar qo'llanishni boshladi. Ya'ni bolalarda yoshligidan raqobatbardosh, iqtisodiyot, bilim shuni bahosini ko'rsatishni boshladi. Endi maktab tizimiga o'tganimizda bu ikkinchi ustun, asosiy ustun. Maktab tizimi asosiy vazifasi shu yoshlarimizni, bolalarimizni kitob bilan ishlashga o'rgatish. Uchinchi ustun oliy ta'limdagi islohotlar. Mana bugungi kunda 125 ta oliy ta'lim muassasasi respublikamizda mavjud. Har bitta oliy ta'lim muassasasini o'zini tizimi, o'zini dasturlari shakllanib boryapti. Bu uchinchi. Kadrlar salohiyati bor, lekin moddiy texnik bazamiz oqsab qolgan edi. Agar hozir moddiy texnik bazani shakllantirib olsak, o'sha renessans talab qilayotgan yuqori cho'qqiga chiqish imkoniyatimiz bor, qo'limizdan keladi.
Şunu ham açık aytaylik. Bugün o'qituvchi bo'lish davri keldi. To'g'ri, yashirishning hojati yo'q, uzoq yillar davomida o'qituvchiga e'tibor borasida qog'ozda boshqa, amalda boshqacha holat kuzatildi. Yani ham ochiqroq aytsak, pedagoglarning o'z ishi bir chetda qolib, majburiy mehnatga jalb etilishi ko'p yillar davom etdi. Yaqin-yaqingacha o'qituvchilarning 4 oylab paxta yig'im terimiga chiqarilgani oqibatida bolalar 11 yil o'rniga atiga 7 yil o'qishga majbur bo'ldi. Shukrki, bugun mana shunday salbiy holatlar tarixda qoldi va sohadagi o'zgarishlar o'qituvchilik kasbining jozibadorligini oshirdi. Xususan, maktab o'qituvchilarining oylik maoshi 1,5 barobar ko'paytirildi. Sir emaski, yaqin-yaqingacha o'qituvchilarimiz oyliklari juda past darajada edi. Ko'pchilik o'qituvchilarimiz ro'zg'orlarini o'tkazilmasdan, oyliklari kamligi tufayli shu ishdan ketib qolishga majbur bo'ldi. Mana bugungi kunda o'qituvchilarga bo'lgan e'tibor katta bo'lganligi sababli yana o'qituvchilarimiz o'z ishlariga qaytmoqda. Maktabga erkak o'qituvchi juda kerak. Chunki maktabda tarbiyalanuvchi o'g'illarimiz, yigitlarimiz bular uchun alohida erkak o'qituvchilarning tarbiyasi kerak bo'ladi. Bugungi kunda oyliklarimiz juda yaxshi ko'tarildi. Prezidentimiz tabrik yo'llaganlarida sinf rahbarliklarining oyliklarini 1,5 barobarga oshirishni aytdilar. Taram prezidentimiz e'tirof etganlardek, 3-chi renessans maktab ostonasidan boshlanadi. Maktabda ilmli bolalarni yetishtirish o'qituvchining qo'lida. O'qituvchiga e'tibor bo'lishi juda o'rinli bo'ldi. Uning ishiga, faoliyatiga, iqtidorli bolalarga e'tibor. Bular bizning kelajagimiz. Vatan kelajagi ular qo'lida. Prezidentimiz o'qituvchi va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqi davomida o'qituvchi va murabbiylar uchun munosib sharoit yaratib berish eng dolzarb vazifa ekanini ta'kidlab, buning ahamiyatiga ham e'tibor qaratdi. Farzandlarimiz maktabdan qanchalik bilimli bo'lib chiqsa, yuqori texnologiyalarga asoslangan iqtisodiyot tarmoqlari shuncha tez rivojlanadi. Ko'plab ijtimoiy muammolarni yechish imkoni tug'iladi. Shunday ekan, yangi O'zbekiston ostonasi. Mana shuni iltimos qilaman, shior qilib olishimiz kerak hammamiz. Yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi desam, o'ylaymanki, butun xalqimiz bu fikrni qo'llab-quvvatlaydi. Shuningdek, davlat rahbari o'z nutqida yana bir dolzarb masala, bitiruvchilarning oliy o'quv yurtlariga kirish ko'rsatkichlari aksariyat maktablarda 10%dan ham oshmayotganini tanqid qildi. Ayni vaqtda ko'zlangan maqsadlarimizga erishish uchun maktabning ham mas'uliyatini oshiradigan vaqt keldi. Bu davr talabi. Bugun shiddat bilan rivojlanayotgan zamon har birimizdan doimo izlanib, tashabbus ko'rsatib, yangicha ishlashni talab etmoqda, dedi prezidentimiz. Bir o'ylab ko'raylik, qanchadan qancha maktab bitiruvchilarining 10% ham oliygohlarga kira olmayapti. Ota-onalar repetitor yollab, pul to'lab bolalarini o'qishga tayyorlashga majbur bo'layapti. Savol tug'iladi, nima uchun aksariyat maktablarimiz 11 yil o'qitgan o'quvchilar oliygohga kira olmayapti, repetitor 2 yilda bunga erishayapti. Bu savollar har bir maktab o'qituvchisi, jamoa va direktorini, har qaysi vijdonli pedagogni o'ylantirishi zarur deb o'ylayman. Endi maktab jamoatchilik oldida hisobot beradigan bo'ladi. Maktabni bitirgan o'quvchi oliygohga kirishi kerak yoki biror bir kasb hunarga ega bo'lishi shart. Mana shu ikkita masalaga maktab kollektivi javob beradi bundan bo'l. Qonunda ham shuni kirgizamiz. Endi mas'uliyat mutlaqa boshqacha bo'lishi kerak. Ostonamiz maktabdan boshlanyapti deb men bejiz aytmayapman. Endi natija mana shunday bo'lishi kerak. Aynan shu mezonga qarab maktab jamoasi va direktori faoliyatiga baho beriladi. Bir narsa yoqdiki, mana Xorazmda Al-Xorazmiy tug'ilib, yashab, ijod etgan. Mana shu yurtda biz matematikani rivojlantirishimiz kerak edilar. Yoki bo'lmasa Farg'onada Al-Farg'oniy yashab, ijod etgan. Mana bu yerda biz Al-Farg'oniyni
astronomiya fanini rivojlantirishimiz kerak. Bu yerdachi milliy o'zlik, milliy g'urur haqida gap ketyapti-da, mana o'sha deylik hududlarni farzandlari aniq tushunish kerak, biz Al-Xorazmiy, biz Al-Farg'oniyni merosxo'rlarimiz, demak biz ularni fikrini davom ettirishimiz kerak, ularni fikrini taraqqiy ettirishimiz kerak va ularni demak xususiyati borasida o'sha davomchi bo'lishimiz kerak va mana shu davomiylikni ta'minlashimiz kerak deb katta bo'lish kerak shu avlod. Mana shu narsa menga juda ham yoqdi prezidentimizning nutqlarida va shuning uchun ham shu demak hududlarda shunaqangi ixtisoslashtirilgan maktablar ochish kerakligi haqida takliflarni berganlarda albatta ziyoli qatlamga, olimlarimizga juda ham yoqdi bu fikrlar. Mana shu borada prezidentimiz gapirganlarda ularni fikrlari nihoyatda bir majmuaviy kompleks bir tarzda fikr yuritayotganlarini ko'rib, men shu qadar bir xursand bo'ldimki, men o'ylayman, mana shunaqangi biz, mana shu tizimli ravishda ishlaydigan bo'lsak, albatta 3-chi renessansni amalga oshirish va uni haqiqiy bir o'zimizni o'rta asrlarda o'tgan renessansga munosib renessans qilib, amalga oshirishga erishgan bo'lamiz. Xorij tajribasidan guvohi bo'lish mumkinki, ilm-fanning yirik o'choqlari aynan oliy ta'lim muassasalarida shakllanadi. Shu maqsadda oliy ta'lim tizimida ham tub o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Birgina misol, maktab bitiruvchilarini oliy ta'limga qamrab olish darajasi 2016 yilgi 9%dan 2020 yilda 25%ga yetkazildi. Qolaversa, so'nggi 4 yilda 47 ta yangi oliy o'quv yurti tashkil etilib, ta'lim dargohlarining soni 125 tagacha yetdi. Eng asosiysi oliy ta'lim tizimining vazifasi faqat talabalarga dars berishdan iborat emas. Aksincha, universitet va institutlar ilm-fan sohasida ham faol ishlab, yoshlarni katta-katta loyihalarga jalb etishi lozimligini hayotning o'zi talab qilmoqda. Bir davr bo'ldiki, yoshlar nimaga intilyapti? Shu tirikchiligini, pulimni topsam, qayerdandir arzon narxga bir barnavalni sotib oladi, olib kelib, narxini qo'yib sotadi, shu bilan tirikchilik ko'rib yurardi. Ya'ni intellektual mülkka intellektual harakatdan chiqib ketib qolyapti. 4 yilcha bo'lib qoldi. Shu jarayon yaxshi ayaqqa qo'yilib, yoshlar yana fanga qaytib keldi. Yana qaytib o'zimizni institutimizni olganimizda bitta o'ringa ilgari bitta odamni o'qtarib yurardik. Kim kelar ekan shu doktoranturaga deb. Hozir bitta joyga 4-ta, 5-ta talabgor bor. Ya'ni yoshlarimiz shunga qiziqib borishyapti. Ilm-fan sohasidagi o'zgarishlar Fanlar Akademiyasi faoliyatida ham o'z aksini topdi. Xususan, Fanlar Akademiyasini davlat byudjetidan moliyalashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Yana bir muhim voqealik bu 40 ta ilmiy laboratoriya zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlanganidir. Prezident sifatida saylanganlardan keyin birinchi uchrashuvlari 2016 yil 30 dekabrda akademiklar bilan uchrashuv bo'lib o'tgan va bu uchrashuv natijasida o'sha davrda Fanlar Akademiyasining ahvoli nihoyatda og'ir ahvolda edi. Ko'pchilik buni mana ertaga yopiladi yoki indinga yopiladi degan bir qattiq inqiroz sharoitida edi Fanlar Akademiyasi. O'tgan 4 yil ichida juda katta ishlar qilindi. Avvalambor o'sha Fanlar Akademiyasi tarkibidagi institutlar 10 ortiq institutlar yana Fanlar Akademiyasiga qaytarildi. Mana 20-yildan boshlab Fanlar Akademiyasidagi institutlar byudjetdan moliyalashtirish tizimiga o'tdi. Undan tashqari 20-yildan boshlab fan nomzodlariga 30%, fan doktorlariga 60% ustama haqlar to'lash masalasi kun tartibiga qo'yildi. Undan tashqari biz bilamiz, o'tgan davrda mana shu barcha Fanlar Akademiyasi tizimidagi ilmiy tadqiqot institutidagi jihozlar va uskunalar raqobatbardoshlik darajasi juda orqada edi. Ular eskirib ketgan, o'sha 50-60 yillik va ular bugungi talablarga javob bermas edi. Hozirgi kunga kelib, aksariyat institutlar 40 ortiq laboratoriya jihozlar bilan ta'minlandi. Oxirgi 4 yilda ilm-fanni rivojlantirish bo'yicha mana Fanlar Akademiyasi tizimidagi institutlarni moddiy texnik bazasini rivojlantirishga 32 million dollar va kapital ta'mirlash masalalariga
120 milyardan ortiq mablag'lar yo'naltirilgan. Hozir birinchi bosqichda mana shu ishlarni amalga oshiryapmiz. Lekin biz 22 yildan 30 yilgacha mana ilm fan konsepsiyasida shunday narsalarni rejalashtiryapmizki, demak qolgan yana 69 ta ilmiy tashkilotlarni ikkinchi bosqichda moddiy texnik bazasini yaxshilash bo'yicha alohida dasturlar hozir mana shakllantirilgan va qolaversa oxirgi yillarda ilm fan umuman ilmiy loyihalarni bajarilishiga 3.5 baravardan ko'proq har bir loyihaga mablag'lar ajratila boshladi. 3.5 baravar. Oylik maoshlar 2.5 baravarga yaqin oshdi. Bizdagi salohiyat, yana aytaman, inson kapitalidagi bor salohiyatni yuzaga chiqarish uchun bugun juda ham katta keng ko'lamli ishlarni amalga oshiryapmizki, bu o'sha bizni yetakchiligimizni qator sohalarda ilm-fanda yetakchiligimizni albatta ta'minlab berishi kerak. Yirik mutafakkirlar, ota-bobolarimiz bor. Ulardan dunyo havas qilsa arzigulik deb aytdilar. Meros qolgan bular. Mana shu siz bilan biz turgan Fanlar akademiyasining sharqshunoslik institutida joylashgan bu meros va bu meros 2000-yinchi yilda dunyoning eng muhim merosi sifatida UNESCO'ning ro'yxatiga kiritilgan. Bu merosni bu yerda borligi juda ham biz uchun faxr va g'urur, lekin ayni vaqtda buni to'g'ri tanqid qilib aytib o'tdilar. Biz bu merosga tarixiy eksponat sifatida qarashimiz kerak emas. Bu meros xalqimizga, bugungi islohotlarimizga xizmat qilish kerak. 100 mingdan ortiq qo'lyozmalar mavjud bu yerda va ular nihoyatda nodirlari bor, lekin ularni masalan o'rganish, nashr etish, chop etish va yoshlarga yetkazish, milliy g'oyamizga xizmat qildirish masalalarida kamchiliklar bor. 2017 yilda muhtaram prezidentimizni maxsus qarorlari qabul qilingan. Shuni aytib o'tish kerakki, bunga o'xshagan qaror dunyo mamlakatlarida davlat rahbari tomonidan deyarli ilgari qabul qilinmagan, bunga o'xshagan maxsus qarorni qo'lyozmalarini o'rganish bo'yicha o'sha qaror natijasida Fanlar akademiyasining Abu Rayhon Beruniy nomidagi sharqshunoslik instituti respublikamizdagi qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha yetakchi tashkilot sifatida belgilangan. Davlatimiz rahbari o'z nutqida islohotlarni amalga oshirishga qodir bo'lgan yangi avlod kadrlari kerakligi, mana shunday kadrlarni tayyorlash uchun ta'lim sohasini tubdan modernizatsiya qilish bo'yicha ishlar yanada jadal davom ettirilishini ma'lum qildi. Ta'lim maskanlarining moddiy texnik bazasini, kadrlar salohiyatini mustahkamlash, darsliklar va o'quv qo'llanmalarini zamon talablari asosida takomillashtirish, o'quv dasturlari va standartlarini optimallashtirish, soha xodimlarining ish haqini bosqichma-bosqich oshirib borish, ularning mashaqqatli mehnatini munosib qadrlash bundan buyon ham doimiy e'tiborimiz markazida bo'ladi. Bugun men avvalo ta'lim tarbiya sohasi fidoilariga, barcha yurtdoshlarimizga murojaat qilib aytmoqchiman. Aziz do'stlar, birodarlar, agar intilsak, hozirgi vaziyatni to'g'ri tushunsak, ertangi kunimizni tasavvur qilsak, astoydil harakat qilsak, har qanday baland marralar egallash albatta qo'limizdan keladi, men bunga ishonaman. Renesansga intilmagan, umuman o'sha taraqqiyotni eng yuksak pog'onalarga chiqishga intilmagan millatning kelajagi yo'q. Millat qachon millat bo'ladi? U o'zini bor aqliy deylikki salohiyatini, aqliy imkoniyatlarini, ruhiy imkoniyatlarini mana shu ishlarga safarbar qilsa, dunyoga tanilsa. Mana prezidentimizni o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75 yillik sessiyasida so'zlagan nutqlarida 10 dan ortiq tashabbuslar ilgari surildi va uni e'tiroflarini ham biz ko'rib, o'qib turibmiz va ayni paytda shu yerda prezidentimizni o'zbek tilida, O'zbekiston davlat tilida qilgan nutqlari, ya'ni O'zbekistonni o'z tilidagi millatlar minbaridan turib qilgan xitobi hammamizni benihoya xursand qildi va mana shularni hammasi ham o'sha O'zbekistonni dunyoga bo'y ko'rsatayotganligi, dunyoga o'sha o'zini aqli bilan, idroki bilan, juda katta tashabbuslari bilan chiqib kelayotganligini ko'rsatadigan o'ziga xos holatlar.
Dar haqiqat, ilm-fan bobida iligi to'q xalqmiz. Bugungi til bilan aytganda, muhim kashfiyotlar va yangiliklarga qo'l urish genimizda bor. Davlatimiz rahbarining tabrik nutqida belgilab berilgan strategik vazifalar ta'lim tizimidagi atmosferani butunlay yangilab, kreativ kadrlar tayyorlash, yangidan yangi innovatsion loyihalarni joriy etish va alal oqibat ilm fanni taraqqiyotimizning drayveriga aylanishida hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Bu esa 3-chi renessans uchun mustahkam poydevor, o'ziga xos infratuzilma degani. Toshkentda nima yangilik bo'lsa, Nukusga kelishi kerak. Ushbu so'zlarni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev 2 oktyabr kuni Nukus shahriga tashrifi davomida aytdi. Albatta, bu ezgu maqsadga erishish oson bo'lmaydi. Buning uchun tinimsiz izlanish, xalq bilan maslahatlashib mehnat qilish darkor va eng asosiysi, prezidentimiz tomonidan mintaqada barcha sohalarni jadal rivojlantirish bo'yicha kelgusi 3 yilga mo'ljallangan 10 ustuvor yo'nalish belgilab berildi. Shu bilan birga har bir tumanning o'ziga xos o'sish nuqtalari mavjud va bu jihatga ham davlatimiz rahbari alohida e'tibor qaratdi. Navbat O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining navbatdan tashqari sessiyasidagi ishtiroki, Nukus shahridagi bunyodkorlik ishlari va yirik loyihalar bilan tanishuvi tafsilotlariga boshlangan sharhga. Mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi, bugun 2 millionga yaqin yurtdoshimiz istiqomat qilayotgan Qoraqalpog'istonda ham juda katta o'zgarishlar bo'y ko'tarmoqda. O'tgan vaqt davomida o'zgarayotgan bu yerdagi barcha ovullar, tuman va shaharlar yangilanayotgan O'zbekistonning bir bo'lagi. Bir paytlar e'tibordan tamomila chetda qolib ketgan Mo'ynoq tumani bugun Qoraqalpog'istondagi eng obod ko'chalardan biriga aylandi. Endi Mo'ynoqda boshqacha hayot qaynamoqda. Zamonaviy korxonalar ishlayapti, hatto avval hech qachon bo'lmagan issiqxonalarda sabzavotlar yetishtirilyapti. E'tiborlisi bu yerda samolyotda kelib ketish imkoniyati yaratildi. Aytish o'rinliki, oxirgi 4 yilda o'nlab yirik to'qimachilik, farmatsevtika, elektrotexnika va boshqa zamonaviy sanoat korxonalari qurilishi hisobiga Qoraqalpog'istonda ishlab chiqarish hajmi 2 barobar o'sgan. Yangi suv tarmoqlari qurilishi natijasida aholini markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi 40%dan 67%ga yetdi. 241 ta maktab, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport obyektlari yangidan qurildi, kapital ta'mirlandi. Hududdagi har bir tuman, har qaysi ovulda yashayotgan yurtdoshimiz bunday yangilanishlarni o'z hayotida, topayotgan daromadida sezishi kerak. Qoraqalpog'istonliklar ana shu ezgu maqsadga qaratilgan islohotlarning yangi bosqichiga katta umid bilan qaramoqdalar. Nihoyasiga yetgan haftada bo'lib o'tgan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining navbatdan tashqari sessiyasi va unda davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan vazifalar yaqin istiqbolda bu yerda butunlay o'zgacha manzaralar paydo bo'lishiga xizmat qiladi. Ularning ijrosini ta'minlash uchun esa munosib yetakchi kerak. Sessiya avvalda shu bois tashkiliy masala ko'rildi. Dastlab sessiyaning kotibiyati saylanib, kun tartibi tasdiqlandi. Oqsoqollar kengashi va hisob-sanoq komissiyasi tuzildi. Oqsoqollar kengashining qaroriga muvofiq, Jo'qorg'i Kengesi raisi lavozimiga Jo'qorg'i Kengesi deputati Kamalov Murat Qalibekovich nomzodi tavsiya etildi. Ma'lumki, Qoraqalpog'iston Respublikasi Konstitutsiyasining 80-moddasiga muvofiq Jo'qorg'i Kengesi raisi O'zbekiston Respublikasi prezidentining roziligi bilan saylanadi. Shuning uchun sessiyada davlatimiz rahbari nutq so'zlab, avvalo, koronavirus pandemiyasi butun dunyoda bo'lgani kabi yurtimizda ham yo'qotishlar olib kelgani, lekin hayot davom etishi shu sharoitda munosib bo'lib, to'g'ri yo'l topish zarurligini ta'kidladi. Prezident hozirgi murakkab paytda rahbar bo'lish oson emasligini, Qoraqalpog'istonni rivojlantirish bo'yicha boshlangan ishlar 2-3 karra ko'paytirib davom ettirilishini ta'kidladi va Murat Kamalov Qoraqalpoq elining dardi bilan yashashiga, otasi Qalibek Kamalov marhum Musa Yerniyazovning ishlarini davom ettirib, xalqni rozi qilishiga ishonch bildirdi hamda uning nomzodiga o'z roziligini bildirdi. Jo'qorg'i Kengas deputatlari, jamoatchilik vakillari so'zga chiqib, nomzodni qo'llab-quvvatladi va islohotlarni amalga oshirishda uning atrofida birlashib, tinmay mehnat qilishlarini ta'kidladilar. So'ngra yashirin ovoz berish yo'li bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi lavozimiga Murat Kamalov bir ovozdan saylandi.
Davlatimiz rahbari Murat Kamolovni Jo'qorg'i Kengash raisligiga saylangani bilan tabriklab, o'ta mas'uliyatli vazifada muvaffaqiyatlar tiladi. Hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish eng muhim masala. Prezidentimiz Qoraqalpog'istonga faqatgina yangi rahbar saylanishi munosabati bilan emas, balki hududda keyingi 3 yilga mo'ljallangan Qoraqalpog'istonliklarning turmush darajasini ko'tarish, mavjud muammolarni hal etish, kambag'allikni qisqartirish, odamlarni ish bilan ta'minlash, hududni obod etishga qaratilgan yangi rejalarni ham o'zi bilan olib bordi. Sessiyada ushbu chora-tadbirlar faollar bilan muhokama qilib olindi va ularni samarali amalga oshirish bo'yicha ustuvor yo'nalishlar belgilab olindi. Barcha 16 qishloq tumanlarni yanada rivojlantirish maqsadida har bir tumanning o'ziga xos o'sish nuqtasi deb belgilangan ikkitadan faoliyat yo'nalishlari bo'yicha tadbirkorlik subyektlarini 3 yil muddatga yer solig'i, mol-mulk solig'i, kichik korxonalarning aylanmasidan olinadigan soliq, yakka tartibdagi tadbirkorlarning daromad solig'idan 100% ozod qilamiz. Bundan tashqari, rivojlanish darajasi past bo'lgan Taxtako'pir, Bo'zatov va Shumanay tumanlarini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha 3 yillik dastur ishlab chiqiladi. Ushbu 3 ta tumanda yangidan tashkil etilayotgan sanoat korxonasi ham 3 yil muddatga yer solig'i, mol-mulk solig'i, kichik korxonalardan olinadigan soliq yakka tartibdagi tadbirkorlarning qat'iy miqdordagi daromad solig'idan ozod etiladi. Shuningdek, ularga foyda solig'i va suv solig'ini 50% ga pasaytirilgan stavka asosida to'lash va zarur uskunalar import qilishda boshqana to'lovlardan ozod qilish bo'yicha imtiyozlar beriladi. Kam salohiyatli 3 ta tuman Taxtako'pir, Bo'zatov, Shumanay tumanlarimizga juda katta soliq preferensiyalari imtiyozlari berdi. Bu esa tumanda tadbirkor subyektlar rivojlanishiga, investitsiya jozibadorligiga juda katta ta'sir qiladi. Misol uchun keltiradigan bo'lsak, mana shu berilgan soliq imtiyozlarining o'zidan tadbirkorlarda 4 milliard 157 million bir yilning o'zida o'zlari ixtiyorida rivojlantirishni qolish imkoniyatini yaratib beradi. Jumladan aylanma soliqlardan tushadigan 121 ta korxonaga 652 million imtiyoz berilyapti. Yuridik shaxslarning yer solig'idan 294 ta korxonaga 3 milliard 217 million so'm imtiyoz berilyapti. Yuridik shaxslarning mol-mulk solig'idan 5 ta korxonaga 144 million so'm imtiyoz berilyapti. Bundan tashqari yangi tashkil qilinayotgan korxonalarga ham mana shu imtiyozlar ta'sir qilib, ularga ham 325 million imtiyozlar berilyapti. Bu esa ish o'rinlari yaratish, aholi turmush sharoitini yaxshilashga juda katta rol o'ynaydi. Men o'ylayman, mana shu prezidentimiz Qoraqalpog'istonga tashrifidan keyin bizlar ham barcha tuman hokimlari, 4 ta sektor rahbarlari yoshlarni tadbirkorlikka jalb qilish, aholini ishsiz aholini ish bilan ta'minlash, berilgan preferensiya imtiyozlardan foydalangan holda ish o'rinlarini yaratishga kecha kunduz o'zimizning vaqtimizni ham, kuchimizni ham ayamasdan ishlashimiz kerak deb o'ylayman. Bo'zatov rayoni tazadan shug'ullantirilgan bo'lib, mana rayonimizda oldindan chorvachilik bilan shug'ullanganligi, xalqning chorva bilan qiziqatganligi sababli mana bizlar rayonimizda chorvachilik rivojlantiruv o'sib toshkasini belgilab oldik. Endi bu bo'yicha mana rayonimizda hozir 46 joybar ishlab chiqildi. 46 joybarda 55 milliarddan aslam qarzi ajratiluvi ko'zda tutilgan. Prezidentimizning Qoraqalpog'iston Respublikasiga bo'lgan safarida isplermenlerimizga so'z joybarlarga berilgan soliqdan yengilliklar ham preferensiyalar natijasida mana rayonimizda 566 million so'm miqdorida isplermenlik subyektlari ixtiyorida qoldirilmoqda. So'z yengilliklar natijasida yangi jumis o'rinda yaratiladi. Kambag'allikni qisqartuv, isplermenlikni rivojlantiruvga rayonimizning byudjetini to'ltiruvga salmoqli ulus qo'shadi. Buning uchun bizlar sektor boshliqlari bilan birgalikda kuni tuni ayanbay xizmat istayman deb o'zimning oldimga maqsad etib oldim. Belgilangan chora-tadbirlarga muvofiq Qonliko'l, Kegayli, Mo'ynoq, Qorauzak, Chimboy, Ellikqal'a, Taxiatosh va Nukus tumanlarida alohida dasturlar ishlab chiqilib, sog'liqni saqlash, yo'l qurilishi, ichimlik suvi ta'minoti, maktabgacha ta'lim va xizmat ko'rsatish sohalarini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha mablag'lar ajratiladi. Eng muhimi, endi rivojlantirish mahallalar darajasida ham amalga oshiriladi.
Har bir tuman şaharını jadal rivojlantirishga kuchli turtki berish ve mavjud muammolarni tezkor hal qilish uchun ularga vazirlar ve banklar biriktiriladi. Odamlarni dardi bilan yashashga, ko'chasi, suvi, ishsizligi, kambag'alchiligi, detsati, maktabi, yo'li, nuronisi, ayollar, yoshlar. 2020-2022 yılda 12 trilyon sumlik, 1.2 milyar dolarlık 1358'te hududu investisiya loyihalarini amalga oshirish bo'yicha dastur shakllantirildi. Bundan tashqari, investisiya dasturi doirasida jami qiymati 2 milyar dolar bo'lgan 11 ta yirik loyihalar amalga oshirilmoqda. Umuman, Qoraqalpog'istonda xomashyodan tayyor mahsulotgacha bo'lgan barcha jarayonlarni qamrab olgan ishlab chiqarish zanjiri, ya'ni sanoat klasteri tizimini joriy etish imkoniyatlari mavjud. Bu borada yaqin 2 yilda jami loyihalar qiymati 3.9 trillion so'm bo'lgan 27 ta sanoat klasteri tashkil etiladi. Umuman vaziyat o'zgarish kerak sanoat bo'yicha Qoraqalpog'istonda. Shuni alohida qayd etish joizki, Orol muammosining salbiy ta'sirini yumshatish maqsadida so'nggi 3 yilda Orolning qurigan hududida 2 million gektar yerda yangi o'simlik maydonlari va daraxtzorlar yaratilib, tuproq qatlami shakllantirilmoqda. Endi Oliy Majlis Senatida Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish bo'yicha doimiy ishlovchi qo'mita faoliyati yo'lga qo'yiladi. Ushbu qo'mita Orol bo'yi mintaqasini rivojlantirish va aholining sog'lig'ini asrash, bandligini ta'minlash va daromadini oshirish masalalari bilan doimiy ravishda shug'ullanadi. Sessiyada kelgusi 5 yilda hududda xizmat ko'rsatish hajmini kamida 2.5-3 barobar oshirish yuzasidan ham muhim vazifalar belgilandi. Buning uchun har yili 900-950 ta yangi xizmat ko'rsatish obyektlarini tashkil etish bo'yicha mahallabay dastur ishlab chiqiladi. Turizm bo'yicha ham samarali tizim yaratiladi. Ellikqal'a tumanidagi Aqchakol suv havzasi bo'yida turistik zona, Nukus shahridagi Do'stlik kanali bo'yida sayohatchilar ko'chasi tashkil etiladi. Bo'zotov tumanida sanatoriy barpo qilinadi. Ellikqal'a tumaniga Xalq banki bilan savdo sanoat palatasi biriktirildi. Bu misolda mana Ellikqal'a tumanini turizmga rivojlantirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Bu topshiriqlar asosida mana Aqchakolni bo'yida zamonaviy turizmni rivojlantirish bo'yicha mehmonlarni dam oladigan 300-400 o'ringa mo'ljallangan dam olish maskanlarini barpo qilish bo'yicha topshiriqlar berdilar. Albatta bunga butun Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanining jamoasi hamjihatlikda zamonaviy loyihalar, yangi ishlab chiqarish maskanlari, yangi innovatsiyalarni taqdim qilishda biz yoshlar jonbozlik ko'rsatamiz. Beruniy tumanidagi quyi Amudaryo davlat biosfera rezervati hududida esa sayyohlar uchun tashrif markazi, muzey va xizmat ko'rsatish obyektlari, Mo'ynoqda alohida maqomga ega bo'lgan turistik ko'ngilochar zona tashkil qilinadi. Amudaryo, To'rtko'l, Beruniy, Ellikqal'a va Taxiatosh tumanlarida klaster tizimi o'zining ijobiy natijasini ko'rsatdi. Kelgusi yilda qolgan 8 ta tumanda klaster usulida paxta yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Bundan keyin 30 sentnerdan kam bo'lgan tumanlarda paxta yetishtirilmaydi. Shu bois Nukus tumani to'liq meva sabzavotchilikka ixtisoslashtiriladi. Amudaryo, Beruniy, To'rtko'l, Ellikqal'a va Xo'jayli tumanlarida ham ushbu yo'nalish kengaytiriladi. Issiqxona xo'jaliklari qishloq xo'jaligida o'sish nuqtalaridan biri bo'lishi lozim dedi davlat biz rahbari. Buxoro tajribasi asosida 2021 yilda 1000 gektar maydonda Qoraqalpoq agro erkin iqtisodiy zonasi tashkil qilinadi. Bundan tashqari chorvachilik, baliqchilikni rivojlantirish yuzasidan ham muhim vazifalar belgilandi. Kelgusi 5 yilda 7500 ta xonadonli uy-joylar barpo etiladi. Shu vaqt ichida Qoraqalpog'istonda markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi 85%ga yetadi. 725 ming aholining ichimlik suv ta'minoti, shahar va tumanlar markazlarida yashovchi 180 ming aholining oqova suv xizmati tubdan yaxshilanadi. Shuningdek, avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish va ta'mirlash, kichik biznes, kommunal infratuzilma, ekologiya va boshqa yo'nalishlarda ham katta o'zgarishlar namoyon bo'ladi. Ijtimoiy sohada bajariladigan ishlar salmog'i ham juda baland. Nukus shahri, Kegeyli, Ellikqal'a, Amudaryo, Qo'ng'irot, Mo'ynoq tumanlarida bolalar va o'smirlar sport maktablari tashkil etiladi. 2023 yilda buyuk alloma Abu Rayhon Beruniy tavalludining 1050 yilligi xalqaro miqyosda keng nishonlanadi. Davlatimiz rahbarining Qoraqalpog'istonga har bir tashrifi Qoraqalpoq xalqining ko'nglidagi ishonchni yuksaltiradi. Ertangi kunga bo'lgan ishonchni. Shu bilan birga
Qoraqalpog'istonda endi kelgusi da qilinadigan yangi bir vazifalar belgilanishi, yangiliklar, bunyodkorliklar paydo bo'lishidan hammasini ko'ngli tog'dek ko'tariladi. Mana bu safar ham prezidentimizning tashrifida eng avvalo Qoraqalpog'iston Jo'qorg'i Kengashiga yangi rahbar tayinlandi. Albatta, marhum Musa Erniyozov Qoraqalpog'iston uchun, uning kelajagi uchun juda katta xizmatlar qilgan inson. Bugungi qo'yilayotgan rahbar ham albatta jon kuyar, vatanparvar, fidoi, elini, xalqini, Qoraqalpog'istonni yaxshi ko'rgan bir ajoyib farzandi. Prezidentimiz ma'ruzasida Qoraqalpoq adabiyotini, ma'naviyatini, madaniyatini rivojlantiradigan bir sohalarni aytdiki, bu men uchun juda katta bir yangiliklar bo'ldi. Mana birinchisi, prezidentimiz aytdiki, Toshkentda Qoraqalpoq turdonalari Qoraqalpoq adiblarining, shoirlarining kitoblarini o'zbek tilida bosib chiqaramiz va buni butun O'zbekiston tanishi kerak, keyin boshqa tillarga tarjima qilib butun jahonga tanitamiz dedi. Bu bizlar uchun juda katta bir ma'naviyatga, adabiyotga bo'lgan e'tiborni endi ijod bilan shug'ullana boshlayotgan iste'dodlarni ko'nglini ko'taradi. Qolaversa, Buzatov tumanida bir she'riyat maydoni paydo qilish, bu yerdagi tabiat manzaralari va Davud ko'lining atrofidagi o'ziga xos bo'lgan toza havo va butun O'zbekistonning ijodkorlari kelib shu yerda adabiyot bayramlarini qilishni taklif qildilar. Shunday bir rejani aytdiki, bu vazifa albatta bizning Qoraqalpog'iston xalq yozuvchisi, O'zbekiston xalq yozuvchisi, O'zbekiston qahramoni juda katta adibimiz To'lapbergan Qaytbergenovning uy muzeyini tashkil qilish bo'yicha. Mana shu 3 masalaning hal qilinishi albatta Qoraqalpog'istonning adabiyoti, madaniyati, san'ati uchun xizmat qiladi. Kelgusi yili Qoraqalpog'istonda yoshlar festivali o'tkaziladi. Aral futbol jamoasini qo'llab-quvvatlash va moddiy texnik bazasini mustahkamlashga e'tibor oshiriladi. Uy joyiga muhtoj bo'lgan 122 nafar ayolga shu yil oxirigacha uy olishda boshlang'ich badal to'lab beriladi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj xotin-qizlarning turmush sharoiti yaxshilanadi, bandligi ta'minlanadi. Yana bir eng muhim masala, hududda jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha ham zarur choralar ko'riladi. Qoraqalpog'iston Respublikasında 8 ay davomida 413 mahallaning 228-inde ulama jinoyat sodir etilmagan bo'lsa, prezidentimiz aytib o'tgandek 117 mahallada jinoyatning o'sishi kuzatildi. Mahallalarda aldagi vaqtda jinoyatlarni bo'ldirmoq bo'yicha prezidentimiz tomonidan tumandagi bag'dorlar bo'yicha jumlarni kuchaytirmoq haqida, shuning bilan birga jinoyatlarning oldini oluvda deputatlik ham prokurorlikni qadagalovni amalga oshiruv haqida to'xtalib o'tdi. Haqiqatan ham mahallalardagi sotsiallik kriminogen jarayonlarni analiz qilib prokuratura uyumlari tarafından jinoyatlarning kelib chiqish sabablarini o'rganib chiqib, har bir sektor boshlarini o'sha jinoyatlarni oldini oluvdagi olib borilishi kerak bo'lgan ushinishlarni berib boru. Bu bo'yicha bizlar prezidentimizni sol Qoraqalpog'iston Respublikasidagi huquq qo'rg'ov uyumlari tarafından oldagi vaqtlarda jinoyatlarni bo'ldirmaymiz deb senim bildiraman. Video aloqa shaklidagi muloqotda davlatimiz rahbari Bo'zatov tumani jamoatchiligining ham fikrini eshitdi. Tumanni rivojlantirishga qaratilgan zarur vazifalar belgilandi. Jumladan prezidentimiz tashabbusi bilan tumanda she'riyat maktabi tashkil etiladigan bo'ldi. Toshkentda Bo'zatov tumanida yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdosi yo'lga qo'yiladi. Prezidentimiz yangi Qoraqalpog'iston degan terminni ishlatdi. Mana bugun dunyo jamoatchiligi yangi O'zbekiston degan jahon siyosatidagi terminning qo'llanilishi orqali O'zbekistonni tanilib o'tirgan bo'lsa, yangi Qoraqalpog'iston bul bizning yaqin kelajakda qanday darajadagi oldimizdagi maqsadlarni amalga oshirish uchun nelerni qiluvimiz kerak, qay vaqtda qiluvimiz kerak, ham kimlar qiluvi kerak, uning mablag'i qayerdan olinadi, bularning hammasini prezidentimiz birma-bir qo'yib berib ko'rsatib berdi. Ondan ortiq bag'dorda biz yaqin kelajakda 3 yilning ichida amalga oshiruvimiz kerak bo'lgan jumlar Qoraqalpog'istonni yangi sifatli bosqichga olib chiqadi. Prezidentimiz aytib o'tdi, xalqning ko'ngli to'q bo'lgan jamiyatni yasov kerak degan fikri bizning xalqimizning hammasida ayrıqça bir quvonch sezimlarini keltirib chiqardi. Eng bir shirayli o'zining reliktiy tog'aylarina iye bo'lgan Bo'zatovning bir so'lim o'shasida kasaba uyushmalarining sanatoriyasini quruv bo'yicha topshirmaning berilishi bizga bo'lgan ishonimning eng yuqori darajasi sifatida qabul etib olamiz. Prezidentimizning ixlosin, niyatlarin, xalqimizga bo'lgan mehrin yana bir marta sezdi desek, biz
haqiqatda aytgan bo'lamiz. Ko'rinib turibdiki, Qoraqalpog'iston aholisi mana shunday ishlar tufayli yanada katta o'zgarishlarga guvoh bo'ladi va bu shubhasiz ular qalbiga g'urur, iftixor baxsh etadi. Islohotlar samarasi barcha sohalarda o'z natijalarini beryapti. Hudud imkoniyatidan kelib chiqqan holda birgina oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash borasidagi chora-tadbirlar tufayli yuzlab korxonalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Nukus shahridagi Qoraqalpoq baliq sanoat mas'uliyati cheklangan jamiyati mazkur yo'nalishdagi eng istiqbolli loyihalardan biri. Mamlakatimiz rahbari tashrif davomida iyul oyida ish boshlagan ushbu korxona faoliyati bilan ham tanishdi. Mas'uliyati cheklangan jamiyat intensiv tarzda baliq yetishtirish va uni qayta ishlash loyihasi doirasida 1 gektardan ziyod maydonda tashkil etilgan. Quvvati 200 tonna baliq, 5 million tonna baliq lichinkalarini yetishtirish, 5000 tonna ozuqa yem ishlab chiqarish va 1000 tonnalik sovutkichli kamerada mahsulot saqlash imkoniga ega. Loyihaning ahamiyati shundaki, korxonada yopiq sig'imda intensiv usulda baliq yetishtiriladi. Ya'ni suvdan takroran foydalanish evaziga katta hajmda suv tejaladi. Masalan, 200 tonna baliq yetishtirish uchun oddiy sharoitda 1,5 million metr kub suv sarflansa, bu yerda 250 metr kub yetarli. Demak, ilmiy yondashuv korxona faoliyatining asosiy mezoni. Bu Qoraqalpog'iston uchun juda muhim. Shu yerda bo'lib o'tgan qishloq xo'jaligi tarmoqlaridagi loyihalar taqdimotida davlatimiz rahbari chorvachilikda oilaviy kooperatsiyalarni yo'lga qo'yib, parrandani ko'paytirib, go'sht narxini arzonlashtirish choralarini ko'rish muhimligini ta'kidladi. Hududda yer va suvning aniq hisobini yuritish, bunga axborot texnologiyalarini joriy qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Bugun Nukus shahrida ham keng ko'lamli qurilish ishlari olib borilyapti. Tatibay ko'chasidagi yangi turar joy majmuasi zamonaviy andozalar asosida zilzilabardosh qurilish materiallaridan bunyod etilmoqda. Tashqi devorlar 3 qavatli energiya tejamkor materialdan iboratligi bois xonadonlar qishda issiq, yozda salqin bo'lishiga erishiladi. 160 ta xonadonga mo'ljallangan 2 ta 16 qavatli uy kelasi yilda yashash uchun tayyor holda topshiriladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev yangi uyning namunaviy holga keltirilgan xonadonda yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Mana shu hududda IT park ham qurilmoqda. U raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish borasidagi ishlarning uzviy davomi bo'lib, ishga tushirilgach Qoraqalpog'istonlik yoshlarga axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida izlanishlari uchun keng imkoniyat ochiladi. 16 qavatdan iborat ushbu IT parkni 2021 yilda ishga tushirish rejalashtirilgan. Bu yerda axborot texnologiyalari bo'yicha mutaxassislar qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, kommunal xo'jalik, ta'lim, turizm, madaniyat, qurilish va transport kabi sohalarda istiqbolli loyihalar ustida ish olib borishadi. Shuningdek, raqamli texnologiyalar o'quv maskani, coworking markazi, o'quv va kibersport xonalarida yoshlarga axborot texnologiyalari bo'yicha bilim beriladi. Davlatimiz rahbari qurilish jarayonini ko'zdan kechirar ekan, Toshkent shahridagi har qanday istiqbolli yangiliklar Nukus shahrida bo'lishi kerakligini, har bir tumandagi ko'chalarni zamonaviy shaklga keltirish va odamlarga qulaylik yaratish lozimligini ta'kidladi. Toshkentda nima yangilik bo'lsa, Nukusga kelishi kerak dedi prezident. Yangicha ishlamasak, zamon qabul qilmaydi. Mamlakatimiz rahbari Toshkent shahri tumanlarini Nukus shahri mahallalariga biriktirish, ko'chalarni yoritib obodonlashtirib, savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalarini ko'paytirish, aholining dam olishi uchun sharoitlarni kengaytirish zarurligini qayd etdi. Tashrif davomida Qoraqalpoq madaniyatini rivojlantirish hudud taraqqiyotidagi eng muhim yo'nalishlardan biri etib belgilandi. Aytish o'rinliki, baxshi jirovchilik Qoraqalpoq xalqining qadimiy milliy san'at turlaridan hisoblanadi. Ushbu xalq folklori baxshi jirovlar tomonidan kuylanib, ustoz-shogird an'anasi orqali bizga yetib kelgan. Baxshichilikni asrab-avaylash, qadimiy dostonlarni yoshlarimizga singdirish va ularni milliy an'analar ruhida tarbiyalash, baxshichilik sohasida dunyoga taniqli san'atkorlarni yetishtirish maqsadida o'tgan yili Nukus shahrida
opera va baxshichilik san'atiga ixtisoslashtirilgan maktab internat qurilishi boshlangan edi. Bu yil esa ushbu san'at maskani foydalanishga topshirildi. Ma'lumki, Qoraqalpog'istonda opera janrida o'ziga xos maktab yaratilgan. Muyassar Rasoq va Kenespey Serjanov, Oygul Nodirova, Jenisbek Piyazov singari elga taniqli opera xonandalari yurtimiz san'atini dunyoga yoyishga katta hissa qo'shib kelmoqda. 150 o'rinli ta'lim maskanida 50 o'rinli yotoqxona va oshxona barpo etilgan. Sinfxonalar o'quv qurollari va cholg'ular bilan jihozlangan. Kelasi o'quv yilida maktabning 5-chi, 6-chi va 7-chi sinflariga 2022-2023 o'quv yildan boshlab esa 5-chi sinfga opera yo'nalishiga 10 nafar, baxshichilik yo'nalishiga 20 nafardan o'quvchi tanlov asosida qabul qilinadi. Davlatimiz rahbari maktab internatning 150 o'rinli zamonaviy konsert zali va sinfxonalarini ko'zdan kechirdi. Qoraqalpoq yoshlari milliy va zamonaviy operalardan namunalar ijro etdilar. Bunday maktablarni tashkil etishimizdan asosiy maqsad tariximizni, madaniyatimizni chuqur o'rganish, o'zligimizni anglash, baxshichilik Qoraqalpoq elining ulug' an'anasi, uni rivojlantirish uchun hamma sharoitlarni yaratamiz dedi mamlakatimiz rahbari. Muloqotda har bir tumanda ushbu maktab internatning bo'limlarini tashkil etish, shu orqali chekka hududlardagi iste'dodli yoshlarni izlab topib, ularni o'qitish, maktab negizida konservatoriya filialini ochish va yetuk baxshi opera xonandalarini tayyorlash zarurligi ta'kidlandi. Davlatimiz rahbarining tavsiyasiga muvofiq maktab internatda o'g'il-qizlarga asosiy yo'nalishlardan tashqari milliy va Yevropa cholg'ulardan dars beriladi va san'atni keng targ'ib etish orqali aholining estetik saviyasi yuksaltiriladi. Prezidentimizning bizlarga aytgan ustunisi bizlarga juda bir senim beradi. Sababi kelajakda kengina osha maktabning rivojlanishi va yangi joydiru uchun so rayonlarda da so filiallarni ochish. Demak, bizlarning yoshlarimizga hozir o'zlaringiz ko'rib turganday budan ortiq, budan ulkan sharoit bilmayman qaysi mamlakatda bor, qay yerda bor. Hozir prezidentimiz kelib osha klasterni bizlarga sizib berib ketdi. Mine sizlar uchun maktab алып бердим. Энди сизлер ушун педагоглар да келемен, мастер-класслар өткөсөмөн куда халиси. Одан кийин районларда ашамыз шахапшалар деп. Бул бүтүн бир кластер, ушу кластер энди со орлоо үчүн биздер азырдан башлап белди беккен байлап, со усун жолуна түшүп куда халиси. Мен ойлойм, бир нече жылдардан кийин биздин мамлекетибизде жаш талантлы, жаксы опера кошуучулары, жаксы бакшы ээлери, бакшылары, жыраулары көбөйөт деп ойлойм. Qoraqalpog'istonda baxslar juda kengen rivojlangan, juda maktabi kuchli. Azildan Qoraqalpoq baxshichiligida bir shagird bir ustozga shagird bo'lib tushadigan bo'lsa, uning uyini bor ta'lim olatgan edi. Endi hozir Qoraqalpoq yilida ulkan baxslar maktabi bor o'zining yo'li bilan. Odan qalayverdi bizlar Surxondaryoda bo'lib o'tgan ulkan baxslar festivalida qatnashgan edik. Prezidentimiz ulkan bir yangilikni bizni quvontirdi. Keyingi festivalda ulkan 74 mamlakatdan odamlarni chaqirib, butun dunyo yuzidan turistlarni chaqirib, shunda yelimizda keyingi baxslar festivalini ham operani uning ichiga aralashtirib, shu Nukus qalasida beramiz. Baxslar maktabini, opera maktabini dunyo yuzida tanitamiz deb bizlarga bo'lsa o'zining fikrini. Orol bo'yi katta salohiyatga ega. Hudud aholisining mana shunday orzu istaklari ro'yobga chiqayotgani esa shimoliy mintaqamizning ham hamma havas qiladigan, sayyohlar qadami uzilmaydigan manzilga aylanishini anglatadi. Astoydil mehnat, sadoqat, vatanparvarlik va tashabbuskorlik ana shu maqsadga erishishda hal qiluvchi ahamiyatga ega bo'ladi. Tasavvur qiling. Siz
to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarasiz va 100 million so'mga baholanayotgan mahsulotingizga xorijdan 200 million so'mlik xaridor topishingiz zarur. Bir qarashda bu albatta qiyindek tuyuladi, biroq bugun buni iloji bor. Buning uchun siz ishlab chiqarayotgan mahsulot belgilangan jahon standartiga muvofiq bo'lishi kerak. Ha, birgina standartga muvofiqlik mahsulotning qimmatroq bozorlarga kirib borishini ta'minlay oladi. Keling soddaroq tushuntiramiz. Misol uchun O'zbekistondagi 20 bitta korxonada to'qimachilik va trikotaj tovarlariga Yevropaning OEKTEX va SEDEX standartlari joriy qilindi. Natijada Andijondagi Samo tekstil korxonasi Yevropa bozorlariga 5 million dollarlik mahsulot sotgan. Endi ekspertlarning hisob-kitoblariga ko'ra esa standartlar xalqaro savdoning 80%iga ta'sir ko'rsatadi. Gapning indallosi, standartlarning joriy etilishi tovarlarni bozorgir, xaridorgir qiladi. Shu bois mamlakatimizda ham ushbu sohaning rivojlanishi alohida ahamiyatga ega. 28 sentyabr kuni prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan yig'ilishda ham ayni shu jihatlarga alohida e'tibor qaratildi, ya'ni shu kuni texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlash va metrologiya tizimidagi islohotlar natijadorligi muhokama qilindi. Maqsad albatta milliy standart ovozining jaranglashiga erishish. Mavzuni hamkasbim aniq raqam va misollar yordamida sharhlaydi. Tovar va xizmatlar bozori kengayib borayotgan bugungi shiddatkor davrda mahsulot raqobatbardoshligi ustida bosh qotirmagan, xaridor qalbiga yo'l topishni maqsad qilmagan tadbirkor jahon bozori uyoqda tursin, hatto yonginasidagi bozordan ham muqim o'rin topa olmasligi oddiy haqiqat. Standart esa jahon bozoriga yo'l degani. Shu bois har bir tadbirkor va ishlab chiqaruvchi uchun xalqaro standartlarni joriy etish bosh masalaga aylanmoqda. Biroq holva degan bilan og'iz chuchumaydi. Xalqaro standart shunchaki berilmaydi, u kafolatlangan sifat va me'yoriy talablarga amal qilish evaziga qo'lga kiritiladi. Qolaversa, bu jarayon standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish tizimini yanada takomillashtirishga, xalqaro standartlar va texnik reglamentlarni tizimli ravishda joriy etishga, shuningdek, sohaning moddiy texnik bazasi va infratuzilmasini zamonaviylashtirishga bevosita bog'liq. Sir emas, mahsulotlar sifati va raqobatbardoshligini oshirishda milliy standartlarni jahon talablariga moslashtirish hamda korxonalarga joriy etish muhim o'rin tutadi. So'nggi yillarda mamlakatimizda standartlarning 43%i xalqaro me'yorlar bilan uyg'unlashtirilib, ularning soni 12 mingdaga yetkazildi. Natijada eksport imkoniyatlari yanada kengaydi. Biroq yangi bozorlar topish, eksport geografiyasini yanada kengaytirish talabi kuchayib borayotgan bugungi murakkab sharoitda bu kabi natijalarning o'zi kamlik qiladi. Shu bois joriy yilning 28 sentyabr kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan yig'ilishda texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlash va meteorologiya tizimidagi islohotlar natijadorligi atroflicha muhokama qilindi. Soha rivojiga oid dolzarb vazifalar belgilab berildi. Oxirgi 3 yilda mahsulotlarni sifatini va raqobatbardoshligini oshirish, milliy infratuzilma shakllantirish bo'yicha juda katta qarorlar qabul qildik. Hozir yangi O'zbekistonda har bir sohani standart nuqtai nazardan milliy strategiyamiz deganda avvalambor mahsulotlarni bozorini topish. Ko'p sohalarda eksportni boshladik. Mana misol uchun to'qimachilik sohasida yil yakunigacha 10 ta kelgusi yilga 50 ta standartlarni reja qilyapmiz. Eng katta masala menda savol tug'iladi. Shu soha bo'yicha qaysi oliygohda kimni tayinlayapmiz? Kadrlar tayinlash nuqtai nazardan, markaz nuqtai nazardan, oliygoh nuqtai nazardan, laboratoriyalarni jihozlash nuqtai nazardan, yangi texnologiyalarni olib kelish nuqtai nazardan, yangi bozorlar topish bo'yicha nimalar qilishimiz kerak? Milliy standartlarni xalqaro talablarga moslashtirish. Umuman qonunlarimiz ham hali xalqaro talabga javob bermaydi desak, to'g'ri bo'ladi. Har bir tadbirkor eksportga tayyorgarlik ko'rayotgan odamlar mahsulotni mutaxassisni tayyorlash bilan qilish kerak. Kichkinagina laboratoriya qilish bilan tayyorgarlik qilish kerak. U standart agentligini milliy organ maqomiga, standartlar institutiga o'tkazish kerak. Milliy standart ovozi jaranglamayapti. O'zbekiston sharoitida standart tizimini ham joriy qilish qonun bilan amalga oshirish kerak. Hozircha bizda u yo'q.
muhit kerak. Bunday chora tadbirlarni o'z vaqtida tizimli ravishda bajarish mahsulotlar sifati va raqobat bardoshligini oshirishga, ularning eksport bobligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Albatta, standartlashtirish bo'yicha oldinda turgan vazifalar qanchalik dolzarb bo'lsa, imkoniyatlar ham shunchalik keng. Ularni ishga solish, natijadorlikka erishish esa o'z standart agentligiga, tizimdagi korxonalar zimmasiga alohida mas'uliyat yuklashi tabiiy hol. Asosiy qo'yilgan vazifalardan biri milliy standartlarni barpo etish va ularni nafaqat O'zbekistonda balkim butun dunyoda jaranglash uchun muhit yaratish vazifasi qo'yildi. Bu borada albatta ishlar boshlangan. 2019-yilda ilk bor Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqtisodiy komissiyasida quritilgan qovun va quritilgan o'rik mahsulotlariga xalqaro standartini himoya qilib o'tkazishga muvaffaq bo'ldik va mana shu yo'nalishda ishni davom ettirish borasida 6 ta mahsulotga standartlarni ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Milliy standartlarni jaranglash uchun albatta biz tadbirkor, korxona bay ishlashimiz kerak. Har bir korxonaga yetib borishimiz kerak. Tadbirkor bilan ishlashda nimaga bu yetarli darajada bo'lmagan? Buning uchun ish uslubimizni qayta ko'rib chiqishni, ishga yondashuvimizni qayta ko'rib chiqishni talab etyapti. Shu yig'ilishda ham shu narsa ko'rib chiqildi. Bugun ishlayotgan korxonani bugungi talabini o'rganib, shu korxonaga, shu mahsulotiga milliy standartlarimizni qilib berishni biz o'zimizga mana shu vazifa deb bilyapmiz. Buning uchun albatta ilmni, innovatsiyani mana shu ishlab chiqarishga olib kirish, oliy ta'lim dargohlari bilan ilmiy tadqiqotlarni hamkorlikda ishlash bugun bizning asosiy vazifalarimizdan biri bo'lib turibdi. Eng asosiysi yangi qonunlarimizni bevosita ishlab chiqaruvchi bilan muhokama qilish, hayotga bog'lab bugungi kun talabiga mos ravishda qonunlarimizni ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Chunki yangilanayotgan ishlab chiqarishga eski qonunlarimiz bilan bugun biz bu natijaga erisha olmaymiz, chunki eski qonunlarimiz bugungi kun talabiga javob bermaydi. Shu bois biz bugungi kunda standartlashtirish to'g'risidagi qonunni, mahsulotlarni muvofiq baholash to'g'risidagi qonunlarini tubdan qayta ko'rib chiqyapmiz. Aynan ana shu qo'yilgan vazifalarga erishishni ta'minlash uchun. O'z biznesini rivojlantirishni, raqobatbardosh va eksportbop mahsulot ishlab chiqarishni o'ylagan har bir tadbirkor bugun standartsiz sifatga erishib bo'lmasligini teran anglab yetishi, undan avvalo o'zi manfaatdor bo'lishini his qilishi lozim. Albatta, bu borada namuna bo'layotgan va amaliy natijaga erishayotgan tadbirkorlar ham oramizda yo'q emas. Masalan, 21 ta korxonada to'qimachilik va trikotaj tovarlariga Yevropaning OEK Kotex va Sadex standartlari joriy qilindi. Jumladan, Andijondagi Samo Textil Yevropa bozorlariga 5 million dollarlik mahsulot bilan chiqdi. Buxorodagi Buxara Cotton Textil mas'uliyati cheklangan jamiyat ham AQSh, Germaniya, Buyuk Britaniya va Turkiyaga 5 million dollarlik mahsulot eksport qildi. Korxonamizda Ecotex va Sedex sertifikatlari mavjud bo'lib, bu sertifikatlar Yevropa davlatlariga mahsulot eksport qilishga yaxshi imkon bo'ladi. Bu Sedex va Ecotex sertifikatlari mahsulotning sifatiga, tozaligi va insonga zararsizligini bildiradi. 2020-yilda 9 oyligida 14 million dollardan ortiq mahsulot eksport qildik. Qilingan eksportimizni 5 million ortiq dollari Yevropa davlatlariga to'g'ri keladi. Ayniqsa, qishloq xo'jaligiga Global GAP xalqaro sertifikatining joriy etilishi yurtimizdagi 13 ta korxona uchun Yevropa bozoriga chiqish imkonini berdi. Yevropada talabi shunday bo'lyaptiki, biz mana 2019-yil dekabr oyida Global GAP xalqaro sertifikatini olgan edik. Undan tashqari mana anor sharbatimiz uchun ham ISO 22000 xalqaro sertifikat olgan edik. Albatta, bu sertifikatlarni ham o'ziga yarasha talablari bor, shartlari bor. 100% tabiiy anor mevasi yetishtirib, tabiiy toza mahsulot anor sharbati yetishtirib berish zimmamizga mas'uliyat yuklanadi. Ximikatlardan voz kechib, biolaboratoriya usullaridan foydalanyapmiz. Qolaversa, Yevropa talablariga javob beradigan, Avstriyada ishlab chiqarilgan anor mahsulotini qayta ishlaydigan uskunalarni olib kelib o'rnatib qo'yganmiz. Koreya davlatiga, Rossiyaga, kuni kecha Shvetsiya davlatiga hamda Belgiya davlatlariga anor sharbatlaridan namunalar jo'natdik.
Darvoqe, xalqaro standartlarni olish katta xarajat talab etadi. Ushbu xarajatlar eksportni rag'batlantirish agentligi tomonidan qoplab berilayotgani esa tadbirkor, fermer va kooperatsiyalar uchun qo'l kelmoqda. Maqsad bunday xalqaro standartlarni yanada kengroq qo'llash, eksport salohiyatini oshirishdir. Yil yakuniga qadar xalqaro standartlar sonini 14 000 taga, uyg'unlik darajasini esa 50% ga yetkazish mo'ljallanyapti. Buning uchun hududlarda faoliyat ko'rsatayotgan sinov laboratoriyalarini takomillashtirish, yangilar tashkil etish va ularni zamonaviy jihozlar bilan ta'minlash talab etiladi. Buning uchun yo'l xarita ishlab chiqariladi. 12 ta loyiha, 17 ta sinov laboratoriyalarida iborat 46.8 million dollarlik mana shu sinov laboratoriya bazasini O'zbekiston Respublikasi hududida yaratish vazifasi qo'yildi va buni aniq mablag' manbalari bilan belgilab berildi. Buni mana shu 20 yil oxirigacha bizni amalga oshirgan loyihalarni yakunlash va 21 yilda 12 ta loyihani yakunlash vazifasi qo'yildi. Masaladan bittasi bu sanoatimizni rivojlanishi, yuqori texnologiyalarning joriy qilinishida aniq o'lchovlar juda muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bois O'zbekistondagi o'lchashlar natijasini xalqaro darajaga chiqish biz oldimizga asosiy vazifa qo'yildi. Buning uchun xalqaro metrologiya tashkiloti hamkorlik qilib, O'zbekistonda mana shu aniq o'lchovlarga erishishga biz bugun kirishdik. 12 ta etalondan 33 ta etalonlarni xarid qilib, O'zbekistonda etalonlar bazasini yaratishga imkonimiz yaratildi. Bugungi kunda 21 ta etalon Milliy meteorologiya fondida mavjud. Mana shu 21 ta etalondan 12 tasini xalqaro darajaga olib chiqib, bugun uning natijalarini xalqaro daraja tan olinishiga erishish arafasida turibmiz. Yana bundan tashqari qo'shimcha etalonlarni sotib olish, yangi tashkil etilayotgan yuqori texnologiyalar asosida ishlab chiqariladigan murakkab mahsulot ishlab chiqaradigan korxonalar uchun yana 61 ta etalon xarid qilib olish vazifasi qo'yildi. Buning uchun manbalari, buning uchun yo'l xaritalari, buning uchun mutaxassislar yetishtirish mana shu har bir chora-tadbiri aniq qilib belgilab berildi bizga. Joriy yilning oxirigacha oziq-ovqat, metallurgiya va yengil sanoat bo'yicha 14 ta laboratoriyaning modernizatsiya qilinishi bu boradagi ishlarni izchil davom ettirish uchun puxta zamin yaratadi. Ayni daqiqalarda biz Piskent tumanidamiz va bu yerda ham sinov laboratoriyasi qurilish ishlari davom etmoqda. Guvoh bo'layotganingizdek, laboratoriya hududi anchagina katta va tez kunlarda bu yerda qurilish ishlari o'z nihoyasiga yetadi. Xo'sh, bu laboratoriyadan ko'zlangan maqsad, mohiyat nimada? Bu laboratoriyani qurilishdan asosiy maqsad iqtisodiyotimiz rivojlanayotgan, sanoat rivojlanayotgan bir paytda mahsulotni raqobat bardoshligi eng dolzarb masalalardan bittasi. Aynan bu laboratoriya nima ish qiladi? Bu laboratoriya yangi yo'nalishlardan biri bo'lib, elektrodvigatel bilan ishlaydigan barcha mahsulotlarni elektromagnit moslashuvchanligini talab va me'yorlarga mosligi o'lchanadigan sinov laboratoriyasi hisoblanadi. Ko'rib turgan hududingiz 1,5 gektarga bugun birinchi laboratoriyalar qurib binolari bitirildi. Asosiy maqsad shu bizdan chiqayotgan avtomobillarni va o'zimizni atrofimizdagi boshqa avtomobil sozlik sohasida ishlayotgan korxonalariga ham xizmat ko'rsatish va xizmatni eksport qilishni ham yo'lga qo'yish imkoniyati yaratiladi. Loyiha qachon yakunlanishi rejalashtirilyapti? Bugungi kunda laboratoriyaning binosini qurilish ishlari yakunlanish arafasida kerakli bo'lgan jihozlar to'liq olib kelindi. Shu oyning oxiriga nemis va chex injenerlaridan iborat 12 ta injenerni kutyapmiz. Bu injenerlar shu olib kelingan uskunalarni yilning oxirigacha ishga tushirishi rejalashtirilgan. Bo'lib o'tgan yig'ilishda joriy yilning so'ngiga qadar respublika hududlarida yana 14 ta mana shunday laboratoriyalarni qayta rekonstruksiya qilish vazifasi qo'yilgan va ular qayerda amalga oshirilyapti? Oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlarini sinash laboratoriyalari hozirgi kunda to'liq jihozlarni o'rnatishga tayyor holatga keltirishlar olib borilmoqda. Qolgan laboratoriyalarimizdan bundan 3 tasi bugungi kunda eng dolzarb bo'lgan qurilish sohasi rivojlanyapti respublikamizda. Metal mahsulotlarini sinash laboratoriyalari tashkil etish ishlari boshlangan. Bu Andijon viloyatida, Toshkent shahrida va Qashqadaryo viloyatida. Bunday laboratoriyalar mamlakatimiz iqtisodiyotiga qanday foyda keltiradi? Bu laboratoriyani shu loyihalashdan oldin nimaga kerak, qanchalik imkoniyati bor degan savolni qo'yganimizda, butun O'zbekistonda chiqayotgan har bir avtomobilni chet elga borib sinovdan o'tkazib keliniladi. Ya'ni shu laboratoriyanda qilinadigan ishlarni biz hozir chet elda
o'tkazib kelyapmiz. O'sha sinovlar O'zbekistonda amalga oshirish yo'lga qo'yiladi birinchi navbatda. İkinci navbatda valyuta chiqib ketishidan saqlasa yangi ish o'rinlari va yangi sohalarni o'zlashtirilishiga bir zamin yaratadi bu narsa. Prezidentimiz to'g'ri ta'rif berdilar. Biz oldin ishlab chiqarib, keyin tekshiramiz. Rivojlangan kompaniyalarni menejmentida ishlab chiqarish jarayonida hamma nomuvofiqliklar to'g'rilanadi. Mahsulot to'liq qo'yilgan talablarga muvofiq ishlab chiqariladi. Qurilayotgan bugungi kundagi sinov laboratoriyalari ertangi kunda O'zbekiston ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni birinchi navbatda xavfsizligi va sifati, eng asosiysi raqobat bardoshligini ta'minlashga xizmat qiladigan laboratoriyalar bo'lib hisoblanadi. Biz standartlashtirish tizimini zamon talablaridan kelib chiqib, takomillashtirish, mahsulot sifatini xalqaro standart talablarga muvofiqlashtirishni maqsad qilgan ekanmiz. Bu jarayonni ilm-fan yutuqlari, innovatsion loyihalar va malakali kadrlarsiz tasavvur qila olmaymiz. Shuning uchun endilikda sohani ilmiy asosda rivojlantirish, qator oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlikda ilmiy tadqiqotlar olib borish yo'lga qo'yiladi. Hozirda standart agentligi standartlashtirish, meteorologiya muvofiqligini baholash yo'nalishlari bo'yicha 6 ta oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikka yo'lga qo'yganmiz. Lekin davlat rahbari 6 ta emas, barcha texnik oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yib, kadrlarni yetkazish bazasi shakllantirish kerak, o'quv jarayonini amaliyot bilan bevosita integratsiyasini yo'lga qo'yish kerak degan masalalarni ham qo'ydilar. Hozir texnika universitetida standartlash metrologiya muvofiqligini baholash, sifat menejment tizimlari kabi yo'nalishlar bo'yicha dars beradigan kafedra mavjud. Hozirda hamkorlik yo'lga qo'yilib, diplom oldi ishlarini va o'quv amaliyotlarini laboratoriyalarda amalga oshirib kelmoqdamiz. Misol uchun Toshkent Davlat Texnika Universiteti bilan hamkorlikda korxonalarga sifat menejment tizimini joriy qilish kabi yo'nalishlar. Undan tashqari yangi qurilmalarni ishlab chiqish, qishloq xo'jaligi, irrigatsiya sohalarida suvni tejamkor texnologiyalarni ishlab chiqish yoki Toshkent Axborot Texnologiyalar Universiteti bilan optik tololi aloqa tizimlarida signalni kuchlanishini o'lchash kabi aniq-aniq yo'nalishlarda ilmiy loyihalarni oldiga surish kabi ishlarni reja qildik. Hozir bu bo'yicha loyihalarni, pasportlarni tayyorlab, Innovatsiya vazirligi bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Ha, bugun standartlashtirish, sertifikatlash va meteorologiya tizimi oldida katta marralar turibdi. Soha faoliyati takomillashsa, xalqaro standartlar qancha ommalashsa, aholiga shuncha sifatli va xavfsiz mahsulot yetkazib berish imkoniyati yaratiladi. Qolaversa, bu amaliyot iqtisodiyotni rivojlantirishga, mahsulot eksportbobligini oshirishga, shuningdek, tadbirkorlar hamda iste'molchilarning huquq va manfaatlarini ta'minlashga xizmat qiladi. Istak va xohishning o'zi yetarli emas, harakat ham qilish kerak degan edi donishmandlardan biri. Chindan ham bugun biz ezgu niyatlar bilan yangi uyg'onish davri uchun poydevor quryapmiz. Ishonamizki, bugun boshlanayotgan ulkan ishlar bizni tarixga mana shu poydevorni barpo qilgan avlod sifatida muhrlaydi. Aziz yurtdoshlar, yana 168 soatdan so'ng tahlilnoma dasturida uchrashish umidiyla sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.